Murat Xonto'rayev nomiga ochilgan quduqni bu videoda tomosha qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum O'rta Osiyo musulmonlari. Barchangizga ma'lum, bir necha oy oldin O'zbekistonlik mashhur sportchi Murat Xonto'rayev avtohalokat natijasida vafot etdi. Murat Xonto'rayevning yaqinlari u kishiga doimiy ravishda savob yetib borishligini umid qilib, bizdan u kishining nomiga quduq ochishligimizni so'rashdi. Biz bu taklifni mamnuniyat bilan qabul qilib, Afrikada Murat Xonto'rayev nomiga quduq ochdik. Allohdan u kishining oilasiga sabr va u kishiga rahmat so'raymiz. Sizlarga Murat Xonto'rayevning nomiga ochilgan quduqni videosini taqdim qilishlik bilan birga sizlarni ham shunday xayrli ishlarga chorlaymiz. We are in Tanzania, alhamdulillah, one among the countries in Africa. Today we are organizing different people from different corner in the memorial of our lovely brother. Brother Murat from Uzbekistan. He is one among the spokesmen in the government of Uzbekistan. May Allah accept all his deeds and take him to Jannah. Amen. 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 Allahumma. Amen. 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 يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.